Assalomu alaykum aka. Kunlayam isib ketdi. Ko'yne bilan 3 ta bombaliq ko'rsating, uni ko'rib men olishga majbur bo'lay. Hal qilamiz. Bu birinchi lukimiz oranjiy bilan oqni ajoyib kombinatsiyasi. Ko'ynagimiz lion materialli, havoni juda ham yaxshi o'tkazadi. Pastki qismiga polklaska shimimiz, stretch materialli, oyog'imizga, bulukimizga idealni tushgan ajoyib loferimiz. Ushbu ikkinchi lukimiz qora rangni xush ko'ruvchilar uchun juda ham mos keladi. Ko'ylagimiz italyan yoqali, materiali gofra, umuman g'ijim bo'lmaydi, komfortni, pastki qismiga polklaska shim, buni ham materiali gofradan tashkil topgan. Oyog'imizga, ushbu lukimizga mos bo'lgan setishni ketamiz. Ushbu uchinchi lukimiz yorqin rangni yoqtiruvchi mijozlarimiz uchun juda ham mos keladi. Ko'ynagimiz ochiq havo rangda, poloskali, pastki qismiga ochiq ko'k rangdagi polklar